Jon. Pul. Nimaga pul kerak sizga? Labimni gel qilib, yuzimni botoks qilmoqchiman, tortilib taqoyim. Shirin bo'lib qolaman, bo'lib. Qayerdan olding bu g'oyani? Instagramda hamma shunaqa qilyapti labini. Nima qilibdi? Hamma shunaqa qilyapti yuzini. Bo'lmasa eri yurib ketyapti shunaqa qizlar bilan. O'rdaylov bo'lib, o'zidan birinchi eshigidan labi kirib kelgan qizlar nimasi chiroyli? Haqiqiy erkaklarga tabiiy ayollar yoqadi, tushundingmi? Bor yig'ishtirib unaqa fikrlaringni. Nimaga unda shunaqa degan qizlar bilan yurib ketyapti erkaklar? Unaqa erkaklar ham yo'q emas, bor-ku, lekin haqiqiy erkaklarga haqiqiy ayollar yoqadi, tabiiy ayollar yoqadi. Boshimni og'ritma bunaqa gaplaring bilan. Undan ko'ra pul bermayman deng. Pul beraman, bu narsaga ishlar. Lekin bu fikringga men juda ham qarshiman. Bering. Yo'q, ertaga siz yurib ketsangiz shular bilan. Nima qilaman men yurib ketsangiz? Aytingchi, o'tiraman bitta o'zim Xonsaroyda uyda. Ku sharoit zato uyda, Xonsaroyda. Demak, yurib ketmoqchisiz, shunaqami? Yo'q, Xonsaroy deganingga gapiryapman. Bor, yuzingni yuvib chiqqan qanaqa tabiiy chiroyliligingni ko'rasan, oynaga qarab. Siz qayerda ham shunaqa deysiz, yuzimni yuvib chiqsam, erkakdan anaqang yo'q. Sal o'zingga qarab yursang bo'lmaydimi? Makiyaj qilish bilmaysan. deysiz. Boshimni qotirma, ovqat qil, qornim ochdi. Nima deganim men sizga? Baba like bosasiz deganmidim? Qara, bu like-ni hozir bekorga bosmadim, mana senga tashlaman qo'yaman. Shu labingni mana shunday botoks qildirsang, qara, xunuk, qanaqa xunukligini senga ko'rsatib qo'yapman-da. Men ko'rsatib qo'ymoqchimisiz? Menga labini hozir men sizga boshqa narsani ko'rsatib qo'ymoqchiman.